1932 yil, esda tuting, sobiq Sovet Ittifoqining rahbari sanalmish janob Stalin Xorazm ahlini butunligicha Xanshoning yoppasiga qirib yuborishga buyruq beradi. Ushbu buyruq bugungi kunda Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida joylashgan dunyoning eng ulkan muzeylaridan biri bo'lgan Ermitajda saqlanadi. Buyruq amalga oshirilmaydi. Endi esa fakt. Stalin Xorazm ahlini shu darajada yomon ko'radiki, u tarixni yaxshi bilgan. Mana isbot. 1221 yil Jaloliddin Manguberdi Chingizxonning qo'shiniga Amudaryo yoqasida qaqshatqich zarba bergandan keyin o'z oilasini suvga g'arq qilib, o'zi qasos niyatida umrining so'nggi kunigacha Chingizxonga qarshi kurashgan. Bu arada u hozirgi Gruziya, Armaniston yerlarini batamom bo'ysundirgan. Endi anig'ini aytamiz. Jaloliddin biz aytgan Gurjiston, hozirgi Gruziyani qo'lga kiritgan paytda uning qo'shinida 56 ta askar bo'lgan. Stalin xorazmliklarni shuning uchun ham yomon ko'rgan. Tarixiy faktlarga ko'ra, paxta dalalariga 1932 yilda samolyotda dori sepishgan. Xalq o'sha doridan bo'shab qolgan idishlarni oziq-ovqat mahsulotlarini saqlash maqsadida ishlatgan. O'sha samolyot uchuvchilari doridan bo'shagan idishlarni ochiq dalaga tashlab ketishgan. Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi videoroligida tarixning eng qora va kir zarvaraklarini sizga oshkor qiladi. 1228 yil Van ko'lining sohilidagi qabilalarni va Tiflis aholisini Chingizxon qo'rqizgan Jaloliddin degan Xorazmshohning Xorazmlik o'g'li 56 ta askari bilan qirib tashladi. Avval u shahar boshlig'iga elchi yuborib, menga o'tib ketishga yo'l beringlar dedi. Ammo shahar boshlig'i o'zicha 10 ming kishilik askariga ishonib, uning elchisiga rad javobini berdi va Jaloliddin uchun shahar darvozasini yopib qo'ydi. Biroq Jaloliddin rad javobini ko'tara olmay, butun Tiflisning o'zining 56 ta askari bilan birga bosib oldi. Tarixda yollangan jangchilarni ko'rganman, ammo Jaloliddinning askarlari bularning ichida eng yaxshi tayyorgarlikka ega va eng kuchlilaridir. Tarixchi va guvoh Al-Husayn Sadr al-Dinning ushbu so'zlari Jaloliddin Manguberdi haqida har bir insonni to'liq bo'lmasa-da yetarlicha fikrlashga asos bo'ladi. Al-Nasafiy qo'lyozmalaridan Shimoliy Hindistonning hukmdori Shatra o'zicha Jaloliddinni qo'shinini pisand qilmay, unga urush e'lon qildi va butun Shimoliy Hindistonni bir jang bilan yutqazib qo'ydi. Zero Jaloliddinga Hindistonning umuman keragi yo'q edi. U faqat o'z qo'shini bilan mamlakat hududidan o'tib ketishni istagandi. Askarlarning bu darajada kuchli bo'lishini shunda ko'rdim. Ular shu qadar kuchli ediki, fillarni oyog'ini sindirib, ularni ustida o'tirgan jangchilarni bir musht bilan o'ldirar edilar. Tarixchi Juzjoniyning bizgacha yetib kelgan Tabakati Nozira asarida shunday jumlalar bor. E'tibor bering. Chingizxon o'g'lim bo'lsa ilohim shunday bo'lsin. Bunday o'g'li bor yurt hech qachon hech kimdan kam bo'lmaydi. U mening qo'shinimga bergan talofatini butun urushlarim davrida ko'rgan emasman. Nima, uning askarlari temirdanmi deb o'ylab qolaman gohida. Menimcha bunday farzand boshqa tug'ilmasa kerak. Tug'ilsa ham faqat shu Xorazmda tug'ilsa kerak. Mavzuni hali ko'p davom ettiramiz. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Like bosishni unutmang.